Qalam ko'tarildi, sahifalar quridi. Shuning uchun yiqilib ketishi aniq bo'lib turgan devorni ushlab qolaman deb o'ylama. Sen suvni oqishidan, shamolni esishidan, shishani sinishidan saqlab qolish imkoniyatim bor edi deb o'zingni g'amga tiqma. Chunki sindimi, demak sinish kerak edi. Burning yerga ishqalansam, dod desang ham shunday bo'lish kerak edi, bo'ldi. Qazo albatta amalga oshadi. Yillar o'tgandan keyin ko'rasan. O'shunga uylanmaganing to'g'ri bo'lgan ekan. Tushunyapsizmi? Sizni ustingizda qanaqa taqdir bo'lgan bo'lsa, bu yaxshilik siz uchun. O'shuning uchun alhamdulillahi robbil alamin deng. Demasangiz ham shu holat. Desangiz ham shu holat. Alloh senga taqdir qilgan narsa, birodar, albatta yaxshilik bo'ladi. Shunday bo'ldimi? Demak, shunda bitta yaxshilik bor. 15 yillik garantiyalik гибкий камень xizmati, do'stlar, ko'rib bitta baho beringlar. 250 kvadratga tashqi fasadga и uyda kiraverishiga yopishtirib berishdi, do'stlar. Xo'p, гибкий камень ni afzalligi, do'stlar, xo'p, to'kilib ketmaydi, hech narsa bo'lmaydi, sho'rlamaydi, hech narsa qilmaydi. Eng qizig'i, tabiiy toshlardan ishlangan bo'ladi, rangi ham o'chib ketmaydi, 15 yil devoringizdan tushib ketmaydi. Xo'p, do'stlar, цоколь i ham xuddi shundan bo'lgan. Гибкий камень ni o'zi 1 kvadrati 50 ming so'm, usta haqqisi 40 ming so'm, общий 90 ming so'mdan tayyor bo'lishi, usta haqqi, xomashyo и обед ini qilib berasiz, xullas bo'ldi. Qolgan hamma yo'g'i o'zlari bilan olib kelishadi. Akalarimiz O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. Kimga shunaqa гибкий камень xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hammamizga mana shunaqa chiroyli fasadlar qildirish nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Uyingizni шлакоблок dan qilasizmi, mana bunday sinchdan qilasizmi, baribir tashqi fasad uchun nimadir qilish kerak. Biz sizlarga гибкий камень taklif qilamiz. Bu 2023 yildan beri trendga tushmaydigan fasad bo'ladi, ko'rishlar mumkin. O'tda yonmas, suvda cho'kmas bo'ladi. Bemalol loy surkaysizmi, nima surkasangiz ham hech narsa qilmaydi. Kalchellar bemalol foydalansalaring bo'ladi. Quyoshga ham, yomg'irga ham hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Garantiyalari 15 yil ekan. Narxlari keladigan bo'lsa, Farg'ona bo'yicha 90 ming so'mdan, hamma yo'g'i ichida ekan. Uydagi faqat леса si kerak bo'ladi. Oziq ovqatini, yotag'ini qilib bersalaring bo'ldi. Uzoqroq joylarga oz-moz qo'shilar ekan narxlar. Kimga mana shunday sifatli bo'lgan гибкий камень lar kerak bo'lsa, ekranda nomerlar aloqa chiqarasizlar. Chiroyli qilib usta akamiz ajoyib narxlarda qilib berar ekan, aloqa chiqarasizlar. Siz ustalarga mana shu ko'rinishda topshiring, fundamentni quydiring, devorni urdiring, tobni yoptiring. Suvoq buvoq qildirmang, remont qildirmang, ortiqcha pul sarflamang. Bular xuddi mana shu ko'rinishda qilib berishadi. Bu devorimiz, do'stlar, 3 kun oldin faqat mana shunaqa g'isht bo'lgan, suvog'i bo'lmagan, boshqa narsasi bo'lmagan. Bunga, do'stlar, xo'p, qaranglar, po'kay bilan полный утеплить qilib chiqishgan. Po'kayda ham кафельный клей, пеноклей, qo'ziqorin, undan tashqari сетка tortib yopishtirishgan. 15 yil tushib ketmasligiga garantiya berishyapti. Uni ustidan bo'lsa, do'stlar, гибкий камень yopishtirib berishgan. Ya'ni bu super мощный, водостойкий bo'ladi. Xo'p, buni vazifasi uyingizni, do'stlar, изотермоз qilib beradi. Ya'ni теплопотеря sini мощный ushlab beradi. Qishda issiq bo'ladi, yozda muzday bo'ladi. Ham yaxshi tomoni, do'stlar, ortiqcha usta chaqirib yurmaysiz. Mana shu obyektimiz tashqari fasad o'zini 2 kunda qilib berishibdi ekan, do'stlar. 160 ming so'mdan 1 kvadrati. Bu termopaneldagi. Agar siz suvoq qildirib bergan bo'lsangiz, devoringiz tekis bo'ladigan bo'lsa, гибкий камень ni o'zini 90 ming so'mdan usti haqi, xomashyosi bilan qilib berishyapti. Pastda nomer bor, aloqaga chiqing, vodiy bo'ylab shu naqdi bo'ladi. Naqd ichiga hamma narsa kirib ketadi, faqat pul to'laysiz, bo'ldi. Do'stlar, imoratni chiroyli qilib solib qo'ygansiz, lekin tashqi fasadini mana bunday oqlaydigan bo'lsangiz, ko'ryapsizlar, do'stlar, quyosh nimalar qilib tashlagan, eritib tashlagan, do'stlar. Mana bunday pishgan ishdan qiladigan bo'lsangiz, bunga yana qandaydir fason qilish kerak. Mana bu holatda краска qiladigan bo'lsalaring, краска ni ko'rishlar mumkin. Yosh bolalar mana bunday chizib yuboradi, chizgandan keyin shuncha mehnatingizga, pulingizga achinasiz. Endi buni bartaraf qilishda bitta zo'r yo'li bor. Bu гибкий камень bo'ladi, do'stlar. 24 yil, 25 yil trendga chiqqan fasad bo'ladi, do'stlar, ko'rishlar mumkin. Buni zo'r tomoni, 15 yil garantiya berilar ekan. 15 yilda nima bo'lmaydi desalang, do'stlar, suv chachib bemalol bir yilda bir marta yuvib tashlalang bo'ladi. Quyosh tushsa ham hech narsa qilmaydi. Hattoki mana tagida цоколь larni ham chiroyli qilib qilib bergan ekan, do'stlar. Agar гибкий камень sotib oladigan bo'lsalar, клей i, materiali, yana mayda chuydalari bilan 50 mingdan ekan. Agar usta puli bilan bo'ladigan bo'lsa, bir kvadrati 90 ming so'mdan bo'lar ekan. Vodiy bo'yicha shu xizmatlar ichida ekan. Agar uzoqroq joydan, voha tomonlardan bo'ladigan bo'lsa, yo'l kiraga oz-moz qo'shilar ekan. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, ekran nomerlari orqali chiqaverasizlar. Uyingizni tashqi fasadini butunlay o'zgartirib oladi. O'tda yonmas, suvda cho'kmas bo'ladi. Marg'ilon shahriga kelaverasizlar. Bizni kanaldan chiqinglar, скидка zo'rlari bor. Dang'illatib uchastkani solib qo'yib, a qadrdonlar. Mana bunda yonboshlab, maza qilib yotgan akalar. Endi dang'illatib uchastkani solib qo'ydingiz. Fasad qismiga kelganda nima qilsam bo'lar ekan deganlarga, qadrdonlar, qaranglar, akamiz ham uyni boplabdi, качеля lar turidan qo'yib qo'yibdi. Ishdan charchab kelganda maza qilib hordiq olish uchun. Bugungi video съёмка miz uyni dang'illatib solib qo'ygan akalarimizga гибкий камень bo'ladi. Trendidan tushmayotgan. 2023-yildan boshlanib mana 25 gacha trendidan tushmayapti. Цоколь larini qaranglar, qadrdonlar, мрамор toshni terib qo'ygandek qilib qo'yibdi. Lekin bu гибкий камень. O'tda yon Yomon botdi, og'ir botdi, yorim o'zi ne qilyapti? Xayolida bir nimalar rashk o'tida yondiryapti. Amma, jim, amma, amma, amma.